Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan Tech Rasul va bugun men sizlarga agarda 40 yoshdan oshmagan bo'lsangiz, bu video siz uchun. Sababi Express Entry dasturi orqali Kanadaga qanday borish yo'llarini batafsil tushuntirib berishga harakat qilaman. Undan oldin esa YouTube kanalimga obuna bo'lishingiz shart va bitta like bosinglar. Pastga kommentariya sectionida xohlagan fikrlaringizni yozib qoldiring. Sizning fikringizga qarab men video chiqarishni boshlayman. Agarda bitta kommentariyaga qanaqadir mavzuni yozib qo'ysangiz, mana shu mavzu haqida video chiqardingiz, men xuddi o'sha mavzu haqida 24 soat ichida video taqlab, montaj qilib YouTube'ga qo'yaman siz uchun. Va bitta like, obuna bo'ling. Kanadaga 10 yillik viza olish haqidagi videoni boshladik. Qadrli obunachilar, bilamiz, Amerikaga borish uchun green karta o'ynash kerak. Green karta yilda bir marta o'ynaladi va 5000 yoki 10000 tadan bir kishiga green karta yutuq chiqishi mumkin. U juda mushkul. Shimoliy Amerikada joylashgan Kanadani bilasiz. Kanada hukumati fuqarolari aholisi deb aytadigan bo'lsak, 70%ini qariyalar, 30%ini yoshlar. Kanada Amerikaga qaraganda yaxshiroq davlat. Borgandan keyin ishda muammo bo'lmaydi, oylik ish haqisi ham ancha baland. 4 ta shimoliy rayonida juda ham yuqori oylik to'lov beriladi. Express Entry dasturi orqali siz migratsiya qilishingiz mumkin. 4 ta section bo'yicha yoshingiz yoshroq bo'lishi kerak. 40 yoshdan oshmagan, 30 yoshdan oshmagan bo'lsa ham, juda yosh bo'lsa, bal juda ham yirik beriladi va o'zingiz sohangiz bo'yicha minimum 1 yildan ko'proq ish stajga ega bo'lishingiz kerak, ya'ni work experience kerak. Keyingisi esa ta'lim education bo'yicha minimum bakalavr yoki magistr diplom bo'lishi kerak va ingliz tilini minimum 6.5 IELTS bilan harakat qilsangiz bo'ladi. Agarda siz ingliz tilini o'rganaman deb yurgan bo'lsangiz, onlayn darslarimiz boshlangan. Telegram orqali video chatda darslar bo'ladi. Birinchi dars bepul, agarda dars o'qadigan bo'lsa, aplata qilib davom ettirishingiz mumkin. Mana shu Telegramga yozing, shaxsan o'zim javob beraman va ingliz tilini noldan onlayn o'rganing. Sizlar bilan yaqin daqiqalar ichida Tech Rasul bo'ldi. Bye, see you, take care, have a nice time everyone. Bye bye.